Assalomu alaykum, azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi ma'lumotlardan xabardor bo'lish uchun kanalimizga obuna bo'ling. Diqqat, tezkor xabar tarqating. Do'stlar, bu yangi obraz va yangi stil. Bugundan boshlab bu trend. Kim shunaqa kiyinmoqchi bo'lsangiz, menga murojaat qilinglar. Chiqardim. Men ham o'sirishib ko'raman. Agar xotin siz. Qizig'i, Munisa opani hamma san'atkor sifatida taniydi. Lekin bunaqa obrazda vaynni hech kim ko'rmagan. Bu yangilik bo'ladi, aniq ko'ringlar. Bunaqasi bo'lmagan hali kontent. Bobur akam bilan boshladik. Qalay kiyimlar? Qachon? Bilmayman. Gapirganingiz yo'q, gapiring endi. Charchadim-da, issiq yomon ta'sir qilyapti. Lekin oxirigacha ko'ringlar.